Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizdagi siyosiy partiya rahbarlari bilan uchrashuvda davlat va jamiyat hayotiga doir keng ko'lamli islohotlarni amalga oshirish, xalqimiz huquq va manfaatlarini himoya qilishda siyosiy partiyalarning o'rni nihoyatda muhim ekanligini ta'kidlab o'tgan edi. Shu jumladan Qarshi davlat universitetida partiya tashkilotlari faollari hamda mahalliy kengashlar deputatlarining siyosiy bilimlarini yanada mustahkamlashga qaratilgan o'quv seminarlari boshlandi. Respublikamizda saylov munosabati bilan shu siyosiy o'quvlar jarayonida bizlar ham aktiv ishtirok etmoqdamiz. Chunki jamiyatdagi bo'ladigan o'zgarishlar, qonun ustuvorligi, qonunlarimizda yangiliklar paydo bo'layapti. Bularni ham o'zlashtirib, o'rganib borishni taqozo etadi. Mana bugungi darslarimizda ayniqsa harakatlar strategiyasining 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha juda ko'p yangiliklarni guvohi bo'ldik. Qadimdan aytishadiki, beshikdan qabrgacha ilm izla deb, bu bejiz emas, hadislarimizda ta'kidlanganidek, bu bo'ladigan siyosiy o'quvlardan biz juda ham katta yangiliklardan xabardor bo'lmoqdamiz. Seminarda O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun mohiyati yuzasidan fikr almashinildi. Xalq deputatlaridan saylangan deputatlarimiz, ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirokida mana qariyb mart oyida 1-2 hafta mobaynida belgilangan an'anaviy tarzda o'quv jarayonlari o'tkazilib boshlandi. Bu yerdan ko'zlangan eng asosiy masala mana shu yerda ishtirok etayotgan hududdagi siyosiy partiyalarning a'zolarining, mas'ul xodimlarining, o'sha mahalliy kengash deputatlarini yanada huquqiy savodxonligini oshirish. Yanada mana shu bo'layotgan o'zgarishlarga uni mustaqil qarashlarini tahlil qilish, o'rganish va ular bilan interaktiv asosda muloqotni tashkil qilish kutayotgan narsa. Endi bu yerda faqatgina boyagidek faqat dars berib, trener tomonidan dars berish, ularni ham faolligini oshirish, ikkita taraflama muloqotni kuchaytirish masalasi. Ta'kidlab o'tish joizki, tashkil etilgan o'quv kursi mashg'ulotlari 5 blokdan iborat bo'lib, 4 hafta 160 soatga mo'ljallangan. Tadbir davomida partiya faollari, mahalliy kengash deputatlari yanada faol va teran fikr, siyosiy bilimga ega bo'lmog'i, o'z bilimlarini doimiy ravishda oshirib borishi lozimligi aytib o'tildi. 5 partiya, o'sha hudud partiya vakillari, o'sha mahalliy kengash deputatlari ommaviy bo'lib taqsimlanib chiqqan o'quv reja darslar asosida, albatta o'ylaymizki, bu jarayonlar yuqori kayfiyatda va yuqori samara natijalar nuqtai nazaridan o'tkaziladi va biz partiyalar tomonidan deylik eng asosiy topshiriqlar bu endi o'quvlar o'zlari tomonidan kutilayotgan natijali samaradorlik bo'ladi va bu o'ylaymizki chunki bu o'quvlarda juda bir ko'zga ko'ringan professor o'qituvchi olimlar mutaxassislar jalb qilingan agarda ular o'sha bilimlardan samarali o'qib o'rgansa o'ylaymizki biz kutilayotgan natijani erishdik yoki kutilayotgan natijaga albatta bir o'zini samarali natijasi bo'ladi degan umid bildirib qolamiz. Darhaqiqat ushbu o'quv kurslari ham aynan mana shu maqsadda tashkillashtirilgan bo'lib, mashg'ulotlar 13 martga qadar davom etadi.